yengillashadi ochiladi ana undan keyin uyog'i o'zidan o'zi uzu kelaveradi anaqa har doim man anaqani tushuntiraman tez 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 yurar poyezdni boshida sekin yuradi sekin yurish uchun biz o'zimizdan og'irliklarni olib mana bu kodlarni o'zimizga singdirib olishimiz kerak agar mana oddiy misol qilib qarasangiz mana hozir o'zingizga o'tirib e, zo'r narsalarni yozib chiqtsa desa topolmay qolasizda chiroyli narsalari man go'zalman man chiroyliman man великолепныйman man, e, man, man bir narsaman bir narsaman deganingizda kelmay qoladi nega kelmaydi chunki sizni ong ostingizda hammasi siz xohlamagan e, kodlar yotgani uchun e, go'zal narsalar kelmaydi o'shaning uchun mana bunga yettita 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 yetti yozinglar oltita yoki yettita qarang o'ziz olti yettita olti sevgi yetti ichga do'nish ya'ni ich his tuyg'ungiz Uh, keyin sog'liq haqida yozasiz mani boshim sog'lom sağla, e... mani oilam sog'lom mani e... masalan oyog'iz og'riydimi de? yoki bo'lmasam e... oshqozoniz og'riydimi o'sha joylari aniq bitta harf bilan e... ya'ni bitta anaqa bilan mani oshqozonim e... sog'lom mani matkam sog'lom да shunaqa e, narsalar yozasiz sog'liq bo'yicha sizga именно sizga nima kerak shundan yozasiz endi pul bo'yicha yozasiz pulga ham yettitacha yozasiz olti yettitacha yozasiz mana shuni ichiga sig'dirasiz chunki katta qilishingiz kerak bo'ladi pulni sig'dirasiz pul bo'yicha e, yozasiz pul, pul, e, pul bu mani e, nima anaqa pullarim pul serobgarligiga ge, ochiqman e, pullar manga e, cheksiz kelyapti kelmoqda shu narsalarni aytasiz ya'ni yettitacha puldan nima xohlasangiz ana bloklaringizni ichidan o'zgartirganingizni yozib chiqasizda endi sayohatda e, sayohat xohlayapsiz sayohat masalan sayohat uchun e, mana bunaqa qilishingiz mumkin masalan sayohatni xohladingizmi Sayohatni qayerga sayohat, sayohat e, qilmoqchisiz qay hindistongami turkiyagami baligami yoki masalan parijgami e, da masalan turkiyaga bo'lsa turkiyani anai e, baland anaqalari ko'priklari boru baland ko'priklari ana shu ko'prigini chizib qo'yishingiz mumkin mana bu yerdan dengiz debdi dengizda de. и yani yani siz mana shu joyda o'zizni kim bilan bormoqchisiz turmush o'rtog'i bilanmi yoki o'zizmi bormoqchisiz shunaqa qilib odam yoniga qo'yingda yoniga yozing turkiya masalan rasmini ko'rganingizda o'shani his qilaverasiz bu endi kichkina bo'lyapti katta uy xohlamoqchimisizda maqsadingiz uymi yoki uyingizni qurgansiz qurmoqchisiz o'sha yerda chiqarmoqisiz ya'ni maqsad bir uyni bitirish uyni rasmini chizasiz дa qanaqa chizmoqchisiz o'ziz qaraysiz qaysi darajada katta uy bo'lsin да mana uyni qo'yasiz uyni yonida e, farzandlaringiz bo'lishi mumkin да farzandlaringizni chizib qo'yasiz qilib bu sizni shu narsani eslatib turish chunki biz tez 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 ongimizga nimani e, kuchlantirsak shu narsa bo'ladida mana uy uyni yonida moshinami xohlaysiz moshinasini chizasiz qanday chiqishi unemli deying